58 qism. 24-chi sabab. Qo'lni belga qo'ymaslik. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qol. Nahan Nabiy sallallohu alayhi va sallam ay yusalli ar-rajul muxtasira. Rawahu al-Bukhari va Muslim. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam kishi qo'lini beliga qo'yib namoz o'qishidan qaytarganlar. Buxoriy, Muslim rivoyat qilgan. Qo'lni belga tirab turish kibr alomatidir. Banda namozda o'zini xokisor tutadi. Parvardigoriga duo iltijo qiladi, muhtojligini izhor etadi. Parvardigori ila ros aytadigan, unga munojot qiladigan banda o'n kaftini chap kafti ustiga qo'ygan holda qo'l bog'lab tavoze bilan turadi. Mutakabbirlik qilmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shuning uchun namozda qo'lini beliga qo'yib turishdan qaytarganlar. Qolaversa, Oyisha radhiyallohu anhodan rivoyat qilinishicha, namozda qo'lini belga qo'yib turish karih sanalardi, chunki yahudiylar shunday qilishardi. Ziyovuddin Rahimning Namozda xushu kitobidan